Uzr, uzr. Keling azizlarimiz, hurmatli do'stlar, arkadaşlarımız, bugun davrada sizlar bilan diydor ko'rishganimizga xursandmiz. Dasturxonni oldida o'tirgan otajon, onaxonlarimizdan keyin qolganlaringizga uzr. O'rnlaringizdan turib, jaranglama qarsoqlaringizni chalib, karmoyni surmayni ostida ikkala yoshni davra kutib olinglar. Ay molodцы, alkışlar bilan arkadaşlarımız davra bilan arkalanın. Rahmat azizlarimiz, shu yerda kuyov bolamizni soylagan malikasi chiroyli kelinimizni yuzlarini yuz pardalari o'rtgan ekanlar. Keling, bir jonli chapaklaringiz bilan kuyov bolaga yordam bersangiz, keling oy roziligida yuz pardasini ko'tarib qo'ysalar deymiz. Kuyov bolamizga iltimos. Erdanjon, kelin yuz pardalarini ko'tarib qo'ysangiz. Ha, buni chapak chalmaydi, buni siz chaladi. Следующая композиция, это первая композиция этого вечера. Это белый танец для влюбленной молодой пары. Sevishgan yuraklar uchun. Vals. Alaykum. To'y kechamiz qatnashchilari, katta va kichiklar, lafz qilib, lafzda to'nalgan hurmatli otalarım, onajonlarimiz, opa beka singillarimiz, anne babalarimiz, sevgili musafir arkadaşlarımız. Bugun o'zini muhabbatiga yarashgan oqshomimizning shahzodasi kuyov bola Merdonjonni, uning umrlik soylagan malikasi muhabbatli Ziyodaxonning nikoh kechasiga xush keldingizlar. Safo keldingiz aziz yurtdoshlarimiz. Bugun barcha-barchalarimiz bo'lib İstanbul shahrining eng bir go'zal düğün salonlarida ikkala yosh o'z nikoh kechasini belgilaganiga shoyat bo'lib turibmiz. Bu davra tomoshamizga ancha-anchalarimiz bo'lib keldik. Avvalambor ilotimizda aytadilar, ota rozi, Alloh rozi, ona rozi, payg'ambarlarimiz ham. Qarisi bor uyda davlat bo'ladi aziz do'stlarimiz. Shugungi kunlarimizga yetgan ikkala yoshni oqshom shahzodasining, davra malikasining nikoh kechasi ochiqda e'lon qilishimiz kerak aziz do'stlar. Dasturxona oldidan qo'zganga uzrni so'rab, navra to'yingiz muborak bo'lsin degan so'zlarimiz bilan Halima mama, navra kuyovlar muborak bo'lsin. Sizning bir qutlug' so'zlaringizni eshitamiz degan umiddamiz onajonim. Bir muborak kelasiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Ilohim shu navra kuyov muborak bo'lsin. Bianka nevaralaringizda xizmatda buyursin. Shularni nikoh kechasi ochiqda ig'lon etib berasiz degan umiddamiz. Shu ig'lon etmak boisi poyingizga tushdi. Muborak bo'lsin. Qadrli yaşlar, ben doğanıma derek, apama derek kutla sözünü aydın. Son izinden apam komanda verecek. Toy açık. Şunun için hem yaşlar, adamlarınız bahtlı olsun. Bahtlı olunlar. Şu yerlere gelip şu bu büyük toylar tutmak nasip etti. Bizlere de bunu görmek nasip etti. Bahtlarınız açık olsun, yollarınız hem açık olsun, toylarınız hem toylara ulaşsın. Hayal açık. Salomat bo'linglar, bu mazali gaplari chapak chamanlarga deb qabul qilmaysiz. Muzika bilan yordam beramiz. Rahmat. Salomat bo'linglar. Azizlarimiz, shu musofirda yurgan arkadaşlar, qardosh do'stlar, shu dab dasturimizni unutmaganlaringizga rahmat eshittiramiz. Shu kun shu to'ya qadam qo'ygandan bir ancha, ancha azizlardan bir taklif tushdi. Bu 5 kunlik yolonchi bu. U dunyoga ketganlar bor, kelgani yo'q. Shu kuyov bolamizni onasidan, Soyra yengamdan bu taklif tushdi, shuni aytishim kerak, lozim bo'lib turibdi aziz do'stlar. Ayol ustida yurganlar keldi. Faqat bu to'yga akajonlarni bo'yini, to'yini ko'rmagan rahmatli azizlar kelmadi. To'y qildim, dushmanim keldi. Yaxshi ko'rgan, ko'rmaganlarim ham keldi. Doğan jonlarim kelmadingiz. Yağmur yağar, yağar qar. Qarlar ostida bir mozor. Mozorlarning birovlarida mani aziz ukamlar ham bor. Dunyodan ergitgan, dunyoxona cholishganlar, og'aynilarni yuragida yashab yurgan azizlarimiz, Merdonjonning do'g'anlari, Arzujonning, Mekanjonning ruhlarini bir qo'llashimiz kerak aziz do'stlar. Keling, agar usuli bo'lsa, shu o'rnimizdan turib bir minutlik tinchlik bilan dunyosini qazalab ketgan kuyov bolamizning do'g'anlari uchun bir minutlik tinchlik gaplab o'tadi. Salomat bo'ling azizlarimiz, rahmat, izzat etib o'rnlaringizdan turganingizga rahmat. Osmondagi yulduzlar Birovlarni otasi, birovlarni onasi, birovlarni opasi, birovlarni ukasi. Keling bilan ruh arvoyi shod bo'lib, oyoq ustida o'ynab kulib kelganlar bilan bu asal kechamizni bir zo'r etib o'tkazamiz degan umiddamiz. Biz ham qo'limizdan kelgancha sizlar bilan birga xizmatda chalishib qolamiz. Hammalaringizga yaxshi dam deyish, hammalaringizga kayfiyat, ilohim shu Boqan akamizni sayriyami kelinlarning qadami muborak bo'lsin. Bugun jag'a Narziyaga sizlarga kuyovlaringiz muborak bo'lsin degan umid bildirib, xalqimizni, yurtimizning sevimli xonandasi, ustoz san'atkor, bizga munosib degan sazandalar bilan sizlarning xizmatingizda xalqim, yurtim sevimli xonandasi Murodbek Qurbondurdiyev. Bu to'y tomoshamizni davom etadi. Marhamat kutib qo'yasiz. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar, xush ko'rdik. Bugungi to'yimiz savishlari ikkala kelin kuyovni chin yurakdan tabriklayman. Qolaversa ularga baxt, taxt tilab qolamiz, nasib bo'lsa bular beshik to'ylardan, to'qsondan cho'chlardan nasib bo'lsa xizmat qilmak nasib etsin. Bugun nima? O'zimizni to'yimiz, begona to'y emas, to'yimizni zo'r etib o'tiramiz degan niyatdamiz. Barcha chiroyli qo'shiqlarimiz faqat sizlar uchun. Marhamat azizlar. Dost Keyingi qo'shig'imiz onaxonlar, otaxonlarimiz uchun. Rahmat. Onaxon, otaxonlarimizning joni sog', umrlari uzoq bo'lsin. Onajonim rahmat sizga, kema yedirdingiz meni. Otajonim rahmat sizga, kema yedirdingiz meni. Onajonim rahmat sizga, bosh egaman bo'yingizga. Otajonim rahmat sizga, shunday baxt berdingiz bizga. Joy kunlar keldi mana, baxtim butun, barim butun. Bergan tarbiyangiz sabab, hamma mendan rozi bugun. Yorug' kunlar keldi mana, hech nimadan kamimiz yo'q. Yurak to'la orzular bor, lekin yurakda g'amimiz yo'q. Onajonim rahmat sizga, kema yedirdingiz meni. Otajonim rahmat sizga, kema yedirdingiz meni. Onajonim rahmat sizga, bosh egaman bo'yningizga. Otajonim rahmat sizga, shunday baxt berdingiz bizga. Kema yedirdingiz meni. Onajonim rahmat sizga, bosh egaman bo'yningizga. Otajonim rahmat sizga, shunday baxt berdingiz bizga. Otajonim rahmat sizga. Otajonim rahmat sizga. Onajonim rahmat sizga, kema yedirdingiz meni. Otajonim rahmat sizga, kema yedirdingiz meni. Onajonim rahmat sizga, bosh egaman bo'yningizga. Otajonim rahmat sizga, shunday baxt berdingiz bizga. Qani chiroyli qo'shiqlar. Yor keladi, yor keladi, ey, yorga vafodor keladi. Sevgisini bizga bag'ishlab, olmayu anor keladi. Yor keladi, yor keladi, ey, yorga vafodor keladi. Sevgisini bizga bag'ishlab, olmayu anor keladi. Yolni o'zi qalam qosh ekan. Ariq bo'ylari osh ekan. Yolni o'zi qalam qosh ekan. Bo'ylariga yarashgan bo'ylari menga judayam mos ekan. O'zlariga yarashgan bo'ylari menga judayam mos ekan. Yor keladi, yor keladi, yorga vafodor keladi. Sevgisini bizga bag'ishlab, olmayu anor keladi. Gul teraman, gullar teraman, gulni terib kimga beraman? Gul teraman, gullar teraman, gulni terib kimga beraman? Aslida gulni bahor qilib, yorni kungani kelaman. Aslida gulni bahor qilib, yorni kungani kelaman. Keladi, yor keladi, yorga vafodor keladi. Sevgisini bizga bag'ishlab, olmayu anor keladi. Yor keladi, yor keladi, yorga vafodor keladi. Sevgisini bizga bag'ishlab, olmayu anor keladi. Qani ibiye. Gaplashganda o'ylab keling, og'zidan bor tomchilar. Har bir so'zi rohatjon rozini ko'ring ibiye, ibiye. Har bir so'zi rohatjon rozini ko'ring ibiye. Ibi ibi ibiye, nozini ko'ring ibiye. Ibi ibi ibiye, nozini ko'ring ibiye. Boraman aytib siz yor, gala qo'ying, gala qo'ying. Bizni Başında, gencimler başında, özü neşe yaşında, özü neşe yaşında, kaygı elem başında, kaygı elem başında, hey! Ah hey, ah hey! Karı boşaşma, hey! Hayalı, levginiz mazalı, ayvanınız hayalı, levginiz mazalı. Şirin akşam gelmeseniz, şirin gece gelmeseniz, kökün size kapalı, yürek size kapalı. Hey! İşte, işte. Deredeki tahtanı, kızartın diye gelen, deredeki tahtanı, şarapın diye gelen, yaşlıların yanımda, mersilerin yanımda, şılakın diye gelen, yürektin diye gelen. Ah hey, ah hey! Yeganlaring qo'y bo'lsin, ko'ranlaring to'y bo'lsin, dushmanlaring bor bo'lsa, ko'rib bilming kul bo'lsin. Minganing Mercedes, so'nggi model Lexuslar bo'lsin. Qalaversa, Zedaxon kelin bilan istaganingcha o'g'ling, qizing bo'lsin. Uka, zo'r maqtadimmi? To'ydan so'ng jo'shasan uka. Sen kelin bilan o'tiraver, turaver, bugun to'ydagilar chapak chalmaydi, bular azartda bular, bular azartda, elbeklar yo'q. Salomat bo'ling, o'tiring yoshlar, chopchiysiz, boqdingiz. Zo'rga o'tirib qo'ysin. Shunda bir iltimosim bor, azizlarga bir savol bilan yuz tutishim kerak bo'lib turibdi. Shu davrga kelamiz, onalar keladi, konsertga kelamiz, onalarimiz keladi. Yurtdoshlarga mehnat xizmat qilamiz, onalar birga cholishib qoladi. Onalar boshimizga sog' omon bo'linglar. Dunyo tursin, onalarimiz tursin. Onajonlar, onalarga savol. Onalar dunyoda bal shirin. Dunyoda bal shirin, baldan ham bu sog'dagilar, bu sizlar so'l taraf, bu sog'ga boring. Og'aynilar, dunyoda bal shirin, baldan ham Opa, men bilaman laringiz qachon shirin. Faqat to'g'ri aytasizlar. Dunyoda bal shirin, baldan ham pul shirin, pul shirin. Puling doli xaltada, отдыхать musulmon o'ris katta Yaltada. Когда есть деньги, поезжайте на Ялту. Когда денег нету, смотрите на карту. O'ris yigit otasidan so'ragan ekan: "Папа, что такое деньги?" "Сынок, когда есть деньги, это такси, коньяк, баба. Когда их нету, квас, автобус и твоя мама" demiş. Pul azdiradi, aziz do'stlar, shu yerda bir iltimos bor. Shu kuyov bolamizni, kelin poshshani sizlar nomidan, o'z nomimdan bir tabriklamak umidim bor. Дорогие друзья, с вашего позволения, я сегодня хочу поздравить молодую пару на русском языке. За deganlaringizlar bir аплодисменты сделайте, узбек говорит на русском языке. Aziz do'stlar, Merdonbek Arachmis. Suv ichasiz? Pusharingizga suv quyasiz. Bu ukam sizga, Ziyadaxon aka siz uchun ko'p yalashtirib, az ko'rishtirib, sizlar uchun bir tost. Tost yozdik, rus tilida yozdik. Xudo xolasa Istanbul shahrida birga turk tilini, birga rus tilini savar ekanlar. Bir qutlov so'z aytasim keladi. В Риме папа римский жил. Вино как воду он глушил. Но несчастный человек не видел женщин целый век. Так приказал ему закон. Так пусть же папой будет он. В Иране жил султан. Ему счастливый жребий дан. Он много женщин мог ласкать, но несчастный человек вина не видел целый век. Так приказал ему Коран. Вот почему не султан. Одной рукой держишь бокал. Merdonjon, qordingiz o'xshaydi ekan, turmaysizmi? Qordingiz, zaks qordingiz. Kataza qildingiz. Dengizlarga bordingiz, charchadingiz. Одной рукой держишь бокал. Держишь так, чтобы не упал. Бокалыңni ko'tar. Бокалыңni ko'tar. Другой рукой обнял невесты стан. Uka, ruscha bilasizmi? Стан deganda belimdan tuting deyman. Belimdan. Bir elingiz bilan belimdan tuting kelinni. Одной рукой держишь бокал, держишь так, чтобы не упал. Другой рукой обнял невесты стан. Ukamsan bugun to'yda ham papa, ham sultonsan aka. Bular kuladi. Как будто ruscha biladi. Qarang. Нам не естся и не пьется, и не поется, и не смеется, а всего лишь нужно только все вместе хором крикнуть как! Shu shunda iltimos. Qaysi mahalladan keldingiz? Biz Sevgi Любовь deb turibmiz. Sevgi Любовь. Все вместе хором крикнем. Kuyov bilan mashinada qatas qilgan biroz. Quloqlari qapilib qolgan, eshitmayapti. Все вместе хором крикнем. Uka, bog'da ko'chib bilaman, o'pib. Ha bu peshonasidan o'p, Merdonjon, peshonasidan uka. Boshing omon bo'lsin, lo'ppasini miskilidi bosh peshonasidan uka. Peshonasidan o'pib qo'ying. Pichapak chalinglar, bu peshonasidan o'pib qo'ysinlar. Boshing omon bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Ilohim Sadaqat aka, Merdonjon aka, bir umr o'pishib, qopishib, topishib yashanglar. O'g'illaringiz ko'p bo'lsin. O'g'il qizingizga bo'yini ko'rmak Xudo nasib qilsin. O'g'illaringiz kuyov bo'lsin, qizlaringiz kelin bo'lsin. Sizlarning to'yingizga kelganlar uylantirmagan uylantirsin, qizni chiqarmagan chiqarsin. Bir farzandga Alloh farzand bersin. Ena bu chabaklar sizlarga bo'lsin. Baxtli bo'linglar yoshlar. Tabriklaymiz. Keling, shunda bir iltimos tushib qoldi. Shunda to'yni muborak o'tiring, o'tiring charchingiz. To'ylarni muboraklab qilamiz. Ilohim to'ylaringiz muborak bo'lsin, jonli qijonlarimiz sizlar uchun. Stollarni qator-qator qo'ydirib, shu to'ylardan mehmonlar so'ydiradi. Mehmonlarga aroq suvini qo'ydirib, Boqin og'a to'ylar muborak bo'lsin. El xalq uchun dog'lan ekani, yurda bepoli farzand ekani, Allohim yo'llarga ham sig'ingan ekani, sayragan to'ylar muborak bo'lsin. Alloh barakat bersin moli mulkina. Shayton ham dosh otmasin insonning boshina. Asal asal so'zlari kesin boshina. Narzapa to'ylar muborak bo'lsin. Go'ro'g'li tek er ishini bitirar. To'ya bugun ustoz san'atkorni getirar. Murodbekning qo'shig'ini og'ayni qarindoshdan yetirar. Beganjog'a to'ylar muborak bo'lsin. To'ya boringlar, yoshullar boshullar. Rahmat. Sayragan, bunaqa zot keltirsangiz men gaplab o'tiramanmi? Boshingiz omon bo'lsin, qizingizda xizmatda berib bo'lsin. To'ya boringlar, yoshullar, boshullar, to'ya boringlar, arak, shampanlar, yeb ichinglar, qarindoshlar. Go'ring. Narzaga shura 50 lira berdingiz meni mana. Agar 100 beran bo'lsangiz, Xudo sizlarga 100 million beradi. Umringiz uzoq bo'lsin. Bolalaringiz uchun sog' bo'linglar. Yoshlardir uylarimizning bezagi, yoshlardir to'ylarimizning bezagi. Bu baqi durmuşun acı gezegi, yoshlardir uylarimizning bezagi. Ilohim har bir insonning otajon, onajonlari rozi bo'lsinlar. Ishiga farishtalar kelib kelsin aziz do'stlar. Bugun davrada o'tirganlarning barchangizga to'ylar muborak bo'lsin degasimiz keladi azizlarimiz. Hammalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. O'ylanishib o'tirmaysizlar. Kelib biza tomon. Buna bu açılgan güllər nori, yaşlarımız dans etganda. Ariydi köpek dağın qori, ikkala yoshimiz dans etganda. Yuragida o'tirganlar barcha barchalaringizni shu davra tomoshamizga taklif qilamiz. Murojaatni bir qo'shiqlardan avvalroq bir sahal muzikalaringiz bilan. Shu sozandalarni ham davra tomoshaga kutib qo'yamiz aziz do'stlarimiz. Yordamlaringiz kerak. Charchamasdan. To'ylarni muborak qilamiz, Murojaat. Har bir insonlar muborak qilamiz deb turibdilar. Muborakbod qo'shiqlarimiz shuda agar usuli bo'lsa, akamni yo'l boshida shu karvon ostida ikkala yosh bilan birga hammalaringizni davra tomoshamizga taklif etamiz. Og'aylar, hammalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Qani endi to'ylar muborak bo'lsin. Barcha yuragida o'tib borlar marhamat qilamiz. Muboraklar bo'lg'ay yetgan to'yimiz. Yig'ishga kuchga aymon joyimiz. Bora bora to'ylar muborak bo'lg'ay. To'y muborak bo'lay. Rahmat. To'ylar muborak bo'lsin. Shevale! To'ylar muborak bo'lsin. Biz böyle. Gider gel biletiyle karışan diye sana çekinmeni. Gele çekinmeni, koya çekinmeni, çekinmeni. Hey! Bana bana! Hadi ben saçlar! Baksana! Anne, anne, telefonumu ver anne. Kucağımı dol anne. Yine de sen konuştun yine de canım etme böyle. Gidelim gel biletiyle karışan dünya sana çekinmeni. Gel çekinmeni, koya çekinmeni, çekinmeni. Hey! Anı da baba bekler! Anı da nesi? Elle havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola. Elle havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola. Hadi hadi başla! Hadi hadi hep birlikte devam ediyoruz. Kendi kafanı fırla, her şeyi bir bir ya. Asi bir hallere gerek yok ha. Gerçeğinde canlı canlı uçuyor herkese canlı açıyor. Etmiyor kimse çıkmak yok, yok kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o işsiz dansını. İnadına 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 düşme yükseltin varmazsana. Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o işsiz dansını. Sularıma sularıma kör gibi düştü yükseltin varmazsana. Vay vay! Tamam tamam.